Alaykum, xayrli kun, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, kuninglar yaxshi o'tyaptimi? Sizlarga aytib qo'yganimdek, man yo'q bo'lib qolmayapman, qizlar. Serial подготовка si boshlandi, слишком tez bo'lib ketib qoldi, слишком. O'shaning uchun judayam kam sizlar bilan bog'lanyapman. Xudo xohlasa, boshlanib olsa, yana ko'p ko'p storiyalarga chiqaman. Уже mana kecha актёрский сбор bo'ldi, полный faqat подготовка, yig'ilish, majlis. Ishoninglar, zo'rg'a bolamni olishga vaqtim bo'lyapti. Иногда uydagilar olyapti, chunki успеть qilmayapman. Katta объем da, judayam katta объем dagi serial boshlanyapti, xudo xohlasa. O'shani съёмка jarayoni boshlanyapti. Где-то bir hafta qoldi uzog'i motor berilishiga, xudo xohlasa. И sizlarga o'tgan safar ham shu narsani aytgandim, yana aytaman, intriga qilish maqsadida emas.